Shia mazhabi haqida. Savol. Assalomu alaykum. Sunniy mazhabi bilan Shia mazhabi o'rtasidagi ziddiyat zodi nima? Hozirgi Eron hokimiyati Shia mazhabining qaysi turiga mansub? Biz ularga qarata qanday qarashda bo'lsak eng to'g'ri bo'lgan bo'ladi? Shia mazhabi haqida tafsilroq ma'lumot bergan bo'lsanglar. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning oila tavobatlariga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga bo'lsin. Shia degan so'z lug'atda bir guruhga tarafdorlarni bildiradi. Bu atalg'u Imom Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu va uning avlodlarining tarafdorlariga xos bo'lib ishlatilib kelmoqda. Shialarning kelib chiqish to'g'risida tadqiqotchilarning qarashlari birdek emas. Ba'zilar bu toifa podshohlarni ilohlashtirib kunib qolgan farislarning ahli baytni ulug'lab, imomlarni muqaddaslashtirishidan kelib chiqqan deb qaragan. Yana ba'zilar Shia paydo bo'lishda islomga ziyon urish uchun musulmon bo'lib olgan Yahudi Abdullah ibn Sabaga berib taqaladi. U musulmonlar jamoatini bo'lib o'tish, ularning sha'nu shavkatini yo'qotish uchun mushu mazhabni o'ttirg'a chiqargan. Ya'ni Shialarning tegi Yahudilarga tutishidi deb qaraydi. Bu ba'zi sharqshunoslarning qarishidir. Lekin to'g'risi bu toifaning kelib chiqishi ya farislarga yoki yahudiylarga berib taqalmay, Hazrati Alining o'zining shaxsiy sifatlariga, shundaqla tuqqanchilik jihatdan va undan boshqa sabablar tufaylidan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga eng yaqin kishi bo'lganligiga berib taqaladi. Chunki Hazrati Ali radhiyallohu anhu kichkidan tortib Rasululloh bilan birga cho'ng bo'lgan. Rasululloh uni tarbiyalagan. U dastlab musulmon bo'lganlarning biri. Rasululloh uningga eng suyimli qizini yotliq qilib, uni kuy o'g'il qilib olgan. U Rasulullohga favqulodda pidokorliklarni qilgan. Yana taqvodorlik, zohidlikda alohida fazilatga ega bo'lgan. Demak, Hazrati Alining fazilatlari alohidliklari ko'p. Shunga keyincha xalifa tanlash ishlarida Ammar, Salman, Huzayfa, Abbas radhiyallohu anhulardek bir qism sahobalar Hazrati Alini Hazrati Abu Bakr bilan Hazrati Umardan afzal deb qaragan. Lekin dastlabki xalifani tanlash ishi Hazrati Abu Bakrni xalifa qilib tanlash bilan oyoqlashqachqa, Hazrati Ali o'zini xalifa bo'lishga haqliroq deb qarab, Abu Bakrga bay'at qilishga urinmagan. Sahihul Buxoriyda kelgan bu hadis shuni ko'rsatadi. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizi Fatima Rasulullohning vafotidan keyin Abu Bakr Siddiqdan Alloh taolo Rasulullohga urushsiz g'animat qilib bergan mollardan tegishli mirosini taqsim qilib berishni iltimos qilib odam avatib, Rasulullohning Madinadagi, Fadakdagi va Xaybardagi 5 dan biri qolgan vaqf mol-mulkdan o'zining nasibasini talab qilgan edi. Abu Bakr uningga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biz payg'ambarlardan miros qolmaydi. Qoldirganlarimizning hammasi sadiqadir. Faqatla Muhammadning oilasi bu moldan kupaylangidek miqdorda yeydi degan. Alloh bilan qasamki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning vaqflari Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zamonida qandoq bir taraf qilingan bo'lsa, hech nimani o'zgartmay bir taraf qilaman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qandoq bir taraf qilgan bo'lsa, shundoq qilaman deb u mollardan Fatimaga bir narsa berishga urinmagan edi. Fatima xafa bo'lib, toki o'lib ketganga qadar Abu Bakrga gap qilmagan. Zuhri dedi. Fatima Rasulullohdan keyin 6 oy umr ko'rgan. Fatima vafot bo'lgan chaqda uni eri Ali Abu Bakrga xabar qilmayla uning namozini o'zi tushirib kechida dafn qilibdi. Fatima hayot chaqida xalq ammasi Alini Abu Bakrga kelib bay'at qilishda kechikishda ma'zur ko'ratdi. Fatima vafot bo'lgandan keyin Ali amma noroziligini yoqtirmay Abu Bakr bilan yarishib uningga bay'at qilmoqchi bo'ldi. U ashu oylargacha Abu Bakrga bay'at qilmagan edi. U Umarning Abu Bakr bilan birga kelishini taptana qilib ahvolni taxmi ig'irlashtirib o'tishini yoqtirmaganlikdan birarsini hamroh qilmay o'zing yolg'iz kelgin deb Abu Bakrga odam avatgan edi. Umar Abu Bakrga yo'q, Alloh bilan qasamki, ularning qishig'a o'zing yolg'iz kirsang bo'lmaydi deb turib oldi. Abu Bakr Sinoncha ular menga nimalarni qilib ketar? Alloh bilan qasamki, ularning qishig'a cho'qim boraman deb ularning qishig'a bordi. Oldi bilan Ali shahodat aytib, andan biz sening fazilatingni va Allohning sana bergan atasini bilamiz. Alloh sana bergan yaxshilikqa, xalifalikka hasad qilganimiz yo'q. Lekin sen xalifalik ishida o'z bashimchilik qilding. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga yaqin tuqqan bo'lganligimiz uchun xalifalik ishida ma'lum huquqimiz bor deb qaraydik dedi. Abu Bakrning ko'zlaridan yosh to'kilib ketdi. Andan Abu Bakr so'z qilib,
Canım ülkede bo'lgan zat bilan qasamki, o'zimning tuqqanlarga siyli rahim qilishdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tuqqanlariga siyli rahim qilish menga suyumlikroq. Ammo men bilan sizlarning oranglardagi talash tortishga sabab bo'lgan mushu Rasululloh qoldirgan mol-mulk bo'lsa, men uni xayriyat ishlarga sarf qilishda beparvolik qilib qolmadim. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bu mollarni qanday bir taraf qilganligini ko'rgan bo'lsam, shunda qildim devida Ali Abu Bakrga "Men sana bugun tushdan keyin bay'at qilishga va'da qilaman" dedi. Shuning bilan Abu Bakr peshinni o'qib bo'lib, munbarga chiqib, oldi bilan shahodat aytib, ondan Alining haqqi hurmatini, uning bay'at qilishda kechikib qolganligini va uningga aytgan uzrlarini qabul qilganligini so'zlab, Aliga mag'firat tiladi. Alimo oldi bilan shahodat aytib, ondan Abu Bakrning haqqi hurmatining naqadar kattaligini bayon qildi va uning bay'at qilishda kechikib qolganligi Abu Bakrga hasad qilganlik jihatdan yoki Alloh taolaning uningga bergan fazilatlarga ko'z yumganlik jihatdan bo'lmaganligini so'zlab, lekin biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yaqin tuqqan bo'lganligimiz uchun xalifalik ishida ma'lum huquqimiz bor deb qaraymiz. Abu Bakr biz bilan kengashmasdan xalifalik ishida o'z bashimchilik qilganlik uchun ko'nglimizda norozilik paydo bo'lib qolgan edi, dedi. Barliq musulmonlar buningdan intayin xushal bo'lib, to'g'ri qildilar deyishdi. Ali bu masalani yaxshi bir taraf qilgan chaqda musulmonlar Alini qo'llab-quvvatladi. Shunda qilib Hazrati Ali haqiqiy samimiyatligi bilan Hazrati Abu Bakrga bay'at qilib yashadi. Hazrati Abu Bakr dunyodan ketib, xalifalik ishini Hazrati Umarga topshirib, musulmonlarning tanlashi Hazrati Umarga to'xtalgandan keyinmi Hazrati Ali Abu Bakr zamonidagidagla samimiyatlik bilan xalifaga hamdamda bo'lib, yar yurak bo'ldi. Hazrati Umardan keyin garchi u xalifalikka har jihatdan loyiq bo'lgan bo'lsa-mu, lekin u ilgirgi ikki xalifaning tutgan yo'lini, yurgizgan siyosatini aynan ilib mengish masalasida va'da berib qo'ysa, keyin aynan tutib mangolmay qolishidan ansirab, keskin va'da bermaganlik uchun shundaqla musulmonlar xalifalik Bani Hashim jamoatidan birisiga qo'liga kelib qolsa, keyincha Bani Hashim jamoatida muqimlashib ketishidan ansirganlik uchun Hazrati Umardan keyinmi Hazrati Ali xalifa bo'lmay, Hazrati Osman xalifa bo'ldi. Hazrati Osman davridami Hazrati Ali burunqidakla xalifaga samimiy yordamchi bo'lib keldi. Oxiri Hazrati Osman o'ldirilgan voqealar yuz berib, Hazrati Ali xalifa bo'lib uzun o'tmayla nizo yuz berib, oxiri Abdurrahman ibn Muljamning qo'lida shahid qilindi. Albatta, Hazrati Alining sahoba kiramlardan, tabiinlardan qo'llovchilari bor edi. Bular uni hayot vaqtida qo'llab, fidokorlik qilib kelgan edi. Olamdan o'tgandan keyin uning fazilatlarini, ish izlarini tilga olib aslaydigan bo'ldi. Kunlarning o'tishi bilan Hazrati Alining obrazi bir xil ulug'liq, muqaddaslik, ilohlik tusini olishga boshladi. Keyincha ahli bayt kishilari o'z haqqiga erisholmay, hokimlar tomonidan zulmga uchirdi. Kishilarmi ularga amroqlik qilib, hissashlik qilishga boshlaganda, ondan hozirgi istilohdagi Shia toifasi shakllanishga boshladi. Ahli baytning kishilari bu iqimning ulg'ayishiga kuchigan bo'lsa-mu, diniy jihatdan biror asos tepish zarur edi. Natijada Shialar Qur'on va hadisdan asos tepishga, tepilmasa paydo qilishga urindi. Oxirida Shia toifasi nurg'un toifalarga bo'linib, ba'zilari baklat chekidan oshirib o'tishdi. Demak, Shialarning tegi sharqshunoslar davolgandek, Yahudilarga yoki boshqalar davolgandek parislarga tutashmaydi. Balki Shialik tabiiy shakllanib, tabiiy o'sib yetilgan. Shia mazhabining boshqa mazhablardan ayrilib turadigan asosli qarashi shuki, Hazrati Ali xalifalik o'rniga chiqishda boshqa sahobalardan haqliroq. Hazrati Alining xalifa bo'lishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ko'rsatmasi, topshiriqi va tayinlashi bilan bo'lgan. Mana bu da'vo Shia guruhining maydonga kelishining tub asosi va ularning eng chong diniy aqidasi bo'lib, ularning qarshida bu ishda kengash yoki xalqning hech roli yo'q. Shiadan boshqa barliq islom firqalari xalifa va davlat raisi xalqning tanlashi va xalqning vakillarining kengashi va bay'at qilishi bilan bo'ladi deb qaraydi. Shialar xalifa bo'lish yoki musulmonlarga rais bo'lishni payg'ambarlikka qiyos qilib, unimi ilohiy belgilash bilan bo'ladi. Xalqning tanlashi bilan bo'lmaydi deb qaragan. Xalifalarga payg'ambarlarga o'xshash ma'sumlik martabasini bergan. Balki taxa ularning martabasini payg'ambarlik martabasidan ustun deb qaragan. Chunki ularning nazarida payg'ambarlik vaqtliq ilohiy iltifot bo'lib, ma'lum vaqt ichida uning roli tugagan. Ammo xalifalik bo'lsa, payg'ambarlik tugisimi payg'ambarlik vazifasini ado qilib turadigan umumiy ilohiy iltifot. Hatto Xumayni xalifalarning martabasining muqarrab farishta va hatto payg'ambarlarning martabasidan ustun ekanligi haqida imomlarimizning muqarrab farishtami avatilgan payg'ambarmi yetilmaydigan yuqori martabaga ega ekanligi mazhabimizning zarur taqozolardandir deydi. Normallari bo'lsin, ashqollari bo'lsin,
barliq Shia toifalari bu ilohiy belgilash aqidasida birlikka kelgan bo'lib, ularning nazarida bu aqidaga tangan kishi kofir bo'ladi. Lekin ular uningdan boshqa qarashlarda birlikka kelolmagan. Masalan, hozir Shianing ko'pchiligini tashkil qiladigan 12 imom mazhabi xalifalik Hazrati Fatima radhiyallohu anhaning avlodlari ichida bo'ladi. Uning avlodlaridan 12-imom g'oyib bo'lib ketgan. O'ttirga chiqishi kutilgan Mahdi dal ashu g'oyib imom. U yo'q chaqda mujtahid olimlar uning o'rnida vazifa o'tab turadi deb qaraydi. Kaysaniya firqasi imomatchilik Hazrati Alidan o'g'li Muhammad ibn Hanafiyaga yo'tkalgan deb qaraydi. İsmailiya firqasi imomatchilikning Hazrati Alidan tartib Hazrati Ja'far Sodiqqa qadar arliqda 12 imom firqasiga o'xshash qaragan. Hazrati Ja'fardan keyin o'g'li Musa Kazimga emas, o'g'li Ismoilga yo'tkalgan deb ayrilib chiqqan. Ular Ismoildan keyin o'zlari ayrim tartib belgilagan. Bu toifa Shialarning eng azg'onlari hisoblanadi. Zaydiya mazhabi bo'lsa, ahli sunnatga fikr jihatdan eng yaqin mazhab bo'lib, bu mazhabdagilar ilohiy belgilama aqidasi haqida ilohiy belgilash Hazrati Alining o'ziga xos bo'lmasdan ma'lum sifatlarga qarata bo'lgan deb qaragan. Demak, Zaydiyadan boshqa Shia toifalari xalifalik martabasidagi imomlarni ma'sum va muqaddas o'ringa qo'yib, ularning hamma narsani, hamma ilmlarni, hamma tillarni bildiganligini, ularga to'xtovsiz ilohiy ilhom kelib turdiganligini, kichkidan tartib bir insondan dars olmay, hamma ma'rifatni bildiganligini, har qanday savolga javob bera oladiganligini da'vo qiladi. Imom ma'sum bo'lg'achqa, barliq ummat xatolashsa-mu, imom xatolashmaydi. İmam payg'ambarning barliq huquqiga ega. Shunga imom diniy jihatdan birdan bir manba va hujjat hisoblanadi. İmomatchilik aqidasidan boshqa Shialarda ahli sunnatdan ayrilib turadigan alohida aqidalar bor. Masalan, taqiyya aqidasi. Taqiyya muqarrar ziyondan saqlanish uchun ichki e'tiqodni yushirib boshqacha ko'rinish. Bu ularning nazarida dinning bir qismi hisoblanadi. Shialar nazarida Imom Ali qatorliqlarimi taqiyya qilganmish. Ba'zilari taqiyya qilish vojib deydi. Amaliyotda bu bir xil nifoqdir. Odatdagi bir musulmon kofirning ziyonkashligidan saqlanish uchun kufr so'z qilishga ruxsat qilingan bo'lsa-mu, Ali va undan boshqa imomlarga bunday ruxsat yo'q. Shialar imomlardan rivoyat qilgan qarma-qarshi rivoyatlarni izohlashda ma'uni taqiyya qilib degan davoladi. Bu masalani Shia imomlari usulul fiqh qatoridan qilib, imomlardan kelgan ko'rsatmalarning ba'zisini rad qilib o'tishga qo'llanadi. Shialar asosan taqiyya masalasini kofirlarga qarata emas, ahli sunnatdan saqlanish uchun ishlatadi. Imom Qaradawi Rafsanjani bilan Al Jazeera televiziya kanalida qilgan munozirasida Rafsanjani taqiyya qilishga Alloh taolaning faqatla ulardan taqiyya qilsanglar degan so'zini dalil qilib ko'rsatganda, Imom Qaradawi bu degan kofirlarga qarata deyilgan oyat deb raddiya bergan edi. Qaytish aqidasi. Bu aqidaning mazmuni Alloh taolo qiyomatdan burun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zulmga uchragan jamoatlarini va ularga zulm qilganlarni tirildirib, mazlumlarni izzatlaydi, zolimlarni xorlaydi. Keyin ularni qayta vafot qildiradi. Bada e'tiqodi. Bada deganimiz burun bilmagan narsa ayon bo'lish, bilmaganni bilish degan bo'lib, Shialar Alloh taologa badani mansub qilishidi. Bu aslida ularga Yahudilardan singan e'tiqod bo'lishi mumkin. Haqiqatda Janobi Alloh subhanahu va taolo hamma narsani umumiy ham tafsili, ilgari va keyin mutlaq bilguchidir. Keyin bilish Alloh taologa muholdir. Bu aqidalarni va bak oshirayotgan buzuq toifalarni hisobga olmaganda, Shia mazhabi muqim islom aqidalari va islom faoliyat ibodatlarida boshqa islom firqalari bilan asosan ittifoq. Shunga ular islom ummatining bir qismi. Aslida ular imomatchilik masalasini asosliq aqida masalasi qilib olmay, tarmoq masala qilgan bo'lsa, ular odatdagi ahli sunnat mazhablari qatoridan o'rin olgan bo'ladi. Hozir 12 imom mazhabi Iron, Iroq, Livan, Ozarbayjon va Afg'onistonda. İsmailiya mazhabi Hindiston, Pokiston, Turkiya, Suriya va Livanda mavjud. Livandagi Hizbullah harakatimi 12 imom mazhabida. Bularning imomiyya mazhabi deb atalishi Hazrati Alining xalifaligiga Qur'on va hadisda kelgan deb qaraganligidan bo'lgan. Hamda 12 imom mazhabi deb atalishidagi sabab bo'lsa, Hazrati Alidan tartib 12 imomni zanjirsimon bekitishidan kelgan. Zayd ibn Alining imomligini rad qilganlik uchun Rafiza deb atalgan. Hozir yaqin taraflarda 12 imom mazhabidagi Shialarning faoliyati jonlanib qolmoqda. Zaydiya mazhabi Shianing cho'ng firqalaridan bo'lib, Shianing ahli sunnaga eng yaqin turadigan hisoblanadi. Kalomiy qarashlari Mu'tazila bilan Ash'ari qarashlariga o'xshab ketadi. Bular Yaman, Umman qatorliq joylarda bor. Hozir Suriyada xalqni qirayotgan hokim Nusayriya toifasimi, Turkiyadagi Alaviylar toifasimi Shialarning eng azg'onlarining biridir.
Nusayriya degan nom fransiyalik mustamlikachilar tarafidan alaviylarga berilgan nom bo'lib, bu toifani shialarning o'zimi ozg'un deb qaraydi. Bularning tegi xristianlarga tutishib ketadi. Bular Sham sohillariga joylashgan bo'lib, Turkiyadagi alaviylarmi bularga asosan yaqin keladi. Bularning bakla ozg'un e'tiqodlari bo'lg'achqa, o'z vaqtida Imom Ibn Taymiya Nusayriylardan xotin elishni harom qilib, ularga qarshi jihad qilishga chaqirib, ularni o'ldirishni, mol-mulkini tortib olishni halol deb fatvo bergan. Bular asosan islomga faqatla ism jihatdan bog'lanadigan batiniy firqadir. Diyorimizda Toshqo'rg'ondagi tojiklar shialarning Ismoiliya toifasiga tava bo'lib, bumi shialarning bakla ozg'un batiniy toifalarning biridir. Bular yana Suriya, Iran, Pokiston, Hindiston, Kashmir va Afrikada bor bo'lib, tarixda bir qancha davlat qurgan. Hozirgi islom ummatining 90% sunniy bo'lsa, qolgani shia, xavarij va abaziylardir. Hozir Irondagi shialar 12 imom mazhabiga tava bo'lib, Allama Musa Jarullah 1934-yili 1935-yillarda Iron, Iroqni ziyorat qilib, shia olimlari bilan suhbatlashish, shialarning kitoblarini tadqiq qilish va izdanish natijasini mundaq deb xulosalaydi. Manga aniq ayon bo'ldiki, shialarning bu kitoblari islom ummati ko'tarilmaydigan, islom ummati rozi bo'lmaydigan, islomning manfaati taqozo qilmaydigan, islomning manfaatlarining ko'p qismiga zid keladigan nurg'un ishlarga ittifoq bo'lgan. 12 imom mazhabidagi shialarning dinig'imi, adabga zid keladigan, ahli sunnat faqat qabul qilolmaydigan ba'zi yomon qarashlari bor. Masalan, sahoba kiramlarni tillash va ularni kofir deb qarash. Shialarning kitoblari sahoba kiramlarni kofir deyish bilan to'lgan. Sahabelerden şialar tarafidan kafir deyilmey qutulup qalğını faqatla Hazreti Ali eng yaqin turgan bir qancha sahabe bo'lib, ularning soni aran 7 ga yetadi. Shialarning Hazreti Abu Bakr bilan Hazreti Umarni kafir deb haqoratlashi faqatla ochiq oshkora bo'lib, Shialarning Al-Wafi degan kitobining 44-betida va undan keyingi betlarda aql qabul qilolmaydigan so'zlar bor. Ular bu ikki katta sahabini la'nat qilgan paskinilar, tag'utlar, mushu ummatning Fir'avni bilan Hamani payg'ambarga dushmanlikda, islomga ziyon urishda eng yomon munofiq deb qaraydi. Hatto Imom Qaradawi Rafsanjani bilan Al Jazeera televiziya kanalida qilgan munozirasida Rafsanjanidan Shia imomlari Shia avomlarini Abu Bakr bilan Umar roziyallohu anhumaga la'nat qilishdan to'sqan bo'lsa deb talab qilsa, Rafsanjani rad qilgan edi. Asri saodatga la'nat yog'dirish. Shialarning Al-Kafi, Tazhib va Al-Wafi qatorliq kitoblari Abu Bakr, Umar, Aisha, Hafsa va boshqa sahoba kiram raziyallohu anhularga ular butun ummat turuqliq ig'ir qabih til haqoratlar bilan la'nat qilish bilan to'lgan. Texe shialarning sahoba kiramlarga butun ummatga la'nat qilishda imomlarimizdan qolgan deydigan alohida maxsus duolari bor. Birli misal alsaq, Al-Kafi 3-tom 351-betda Aisha bilan Hafsa ikkisi do'zaxdan mangu qoldiriladigan kafir munofiqdir deyilgan. Qur'on Karim burmalangan deb qarash. Qur'on Karimning ba'zi suralari yoki ba'zi oyatlari qisqartirilgan, ba'zi kalimalarning oyatlarning tartibi o'zgartirilgan degan qarashga Shia kitoblari birdek ittifoq. Qur'onning burmalanganligi haqidagi xabarlar Shialarning nazarida mutawatir. Al-Kafi degan kitobda Sodiqning bundoq deganligi rivoyat qilindi. Muhammadga Jibril elib tushgan Qur'on 7000 oyat bo'lib, bizning qo'limizdagisi faqatla 6236 oyat. Qolgani Ali to'plagan bo'yicha ahli baytning qo'lida bordir. Al-Kafida kelishicha Hazrati Ali yozgan Qur'onni Al-Qaim o'ttirg'a chiqardi. Bu Qur'on imomning g'oyib bo'lishi bilan tang g'oyib bo'lgan. Shiadan boshqa islom firqalarining hukmi. Shia kitoblarining aniq ifodalashicha, Shiadan boshqa butun islom firqalari kofirdir, mal'undir, do'zaxda mangu qolg'uvchilardir. Abu Bakr bilan Umarni Alining oldiga qo'ygan nasibining qini bilan meli haloldir. Imom Sodiq islom ummatining 4 mazhab imomlari haqida ularning qashig'i barma, ularning so'zlarini anglama. Alloh ularga la'nat qilsin, mushrik millatlarga la'nat qilsin deydi. Vaqtliq nikoh masalasi. Shialar nikohi mut'ani halol deb qaraydi. Baqir bilan Sodiq bizning mut'imizni halol sanmagan, bizning qaytishimizni e'tiqod qilmagan bizdan emas degan. Shialarning nazarida nikohi mut'a bir kun yoki birer soat bo'lsa-mu vaqt to'xtatish bilan bir uchun bug'doy bo'lsa-mu ish haqidan iborat ikki narsa bilan bo'ladi. Nikohi mut'a bilan 4 dan ortiq qancha xotin olsa bo'laveradi. Putini yuyish va o'tikki masih qilish. Tahorat olganda putini yuyish va o'tikki masih qilishni Shialar harom deb qaraydi. Halbuki put yuyish bilan o'tikki masih qilish mutawatir holda kelgan. Hasan Basri "Men Badr g'azotida qatnashgan 70 sahobani ko'rganman. Hammasi o'tikki masih qilishni to'g'ri deb qaraydi" degan.
Bu sababdan imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh o'tikki masih qilishni ahli sunnat va jamoa shartlaridan deb qaraydi. Yuqoridagi ma'lumotlar asosan Misr Avqof ministrligi nashr qilgan umumiy islom ensiklopediyasi bilan Shiaga qarata yozilgan eng muhim ham ishonchli foydalanish materiali bo'lgan Allama Musa Jarulloh rahmatullohi alayhining yagona asri Al-Vashi'a fi naqdi aqaidi Shia degan kitobidan naql qilindi. Kengroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lganlar Allama Musa Jarullohning ashu kitobiga murojaat qilsa bo'ladi. Shialar haqida undan boshqa foydalanish bo'ladigan materiallardan tuvandagilar bor. Muhammad Muhibbuddin al-Xatib yozgan Al-Xututul Aridatu lil Usasillati qama alayha dinu Shi'atil Imamiyyatil Isna Ashariyya. Bu kitobni Maktaba Salafiyya nashr qilgan. Ihson Ilahi Zahir yozgan Ash-Shi'a wal Qur'an degan kitob bilan Ash-Shi'a va Sunna degan kitob intayin qimmatli bo'lib, mushu ikki kitobi sababidan Shi'alar Pokistonlik bu olimni o'ldirib o'tgan. Bu kitobni Lahordagi idorati tarjimon Sunna nashr qilgan. Riyozdami qayta nashr qilingan bu kitob Sajiya to'rida bor. İmam İbn Taymiyaning Minhajus Sunna an-Nabawiyya degan kitobining muxtasari. Buni Shia mazhabidagi olimlardan Xumayniydan yuqori darajalik olim Oyatulloh al-Uzma Abul Fazl al-Burqui Paris tiliga tarjima qilib dars so'zlagan bo'lib, bu olim nurg'un shogirdlari bilan birga Shia mazhabidan ahli sunnat mazhabiga qaytgan va Shah davrida, keyincha Xumayni davrida nurg'un qiyin qistoqlarga ilinib, turmoq so'langan, suiqasdga uchirgan. Bu olimning Shialarni tanqid qilib yozgan ko'p asarlari bor. Xulasa shuki, hozirgi Iron va Iroqlardagi 12 imom mazhabidagi Shialarni ozg'un musulmonlar deyish mumkin. Ular islomni qabul qilib, haq bilan batilni, hidoyat bilan ozg'unlikni aralashtirib, dinda bo'lgunchilik qilib, musulmonlar jamoatini firqalarga bo'lib o'tgan. Mu'minlar tutgan yo'lni tutmay, asrlardan buyon islom ummatiga vabal bo'lib kelayotgan ziyonliq siyosiy toifadir. Allah eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Dr. Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 1-tom, 27 numurliq fatvo.